Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston. Yana Jasur akani talablariga binoan Pensilvaniyani Hamburg tumanidamiz. Zapravkada hozircha 49 dizelda boyagi salarkani narxi ekan. 25 benzinni narxi bu 1 galonni. 1 galonni narxi. Biraz zapravkadamiz. Narxi fuqarolar uchun, traktorlar uchun zapravka. Oxirida ikkinchi fura traktorniki. Mashinalar uchun zapravkasi alohida, bu fuqarolar uchun uyda o'tirib vaqt o'tkazsa bo'ladi degan narsalarni qilsa bo'ladi. Yeah.